Assalomu alaykum. Mana ertalabda pagirska jarayoni, xudo xolasa ikkinchi sort mahsulotlarimiz Andijon viloyati Bo'z tumaniga ketyapti. Bu tarafda esa birinchi sort sifatli mahsulotlarimiz, Duxsvet mahsulotlari. Bu tarafda esa oq qora mahsuloti mana. Bu tarafda esa xuddi shuni kirpichi sariq, sho'fi mokri. Bu esa so'killarimiz. Ichkarida ish jarayonlari. Quyilish jarayoni. Shunaqa qilib quyiladi mahsulotimiz. Bu tarafda esa miramirlarimiz, miramir 3D, miramir lazer ko'rinishda esa bu tarafda esa sariq qizil. Böyle esa ish jarayoni ketyapti.